Bu dünyanın ötkünçiligini yaxşı bilemiz. Biroq ko'pchiligimiz o'z bilganimizdan qolmaymiz. Shu qisqa umrimizni, nafsimizni qondirishning yangi-yangi yo'llarini izlab topishga sarflaymiz. Oqibatda to'rt oyoqli chubun ot ortimizdan quvib yetib kelganini ham sezmay qolamiz. Biroq endi kech. Savol, so'rog'i yo'q, ammo amali bor. Bu foniy dunyoda nima uchun keldik va nima uchun ketyapmiz? Savol, so'rog'i bor. Biroq amali tugagan bu boqiy dunyoda holimiz ne kechadi? Yetib kelgan bekatimizda bir zum to'xtab, avval ortimizga so'ng kelajakka nazar tashlaylik. Qanday ezgu amallar qila oldik? Yoki aksincha, bu aziz umrimizga jabr qildikmi? Yaratganga behisob shukrki, hozircha jonimiz omonda ekan, demak tafakkur qilishga, xatolarimizni to'g'irlashga imkonimiz bor inshaalloh. Barchangizga ushbu asarni o'qishni tavsiya qilamiz azizlar.